Jetta RT2 avtomobilimizga propa o'rnatib berganmiz. Subwooferlar ham o'z holatiga qolgan. Avtomobilimizni 90 sistemasi bilan ishlatib berganmiz. GDI sistemaga gaz tushadimi, yo'qmi degan klientlarimiz uchun Yevropa gaz любой brend bilan ishlatib beradi. Alex deysizmi, Stag deysizmi, Yevropa gaz deysizmi, AIB kompaniyasida ishlab chiqarilgan любой brendi газовый оборудование ni любой mashinalarga jihozlab beradi. Avtomobilimiz kapot qismi ikki turbina bilan jihozlangan, GDI sistema 259 ot kuchiga ega. Yevropa gaz brendi bilan установка qilib berganmiz. Qiziqarli narxi 7 million so'mga установка qilib berganmiz. Nimaga deysizlarmi? Buni klientimiz o'zi kommentariya qoldiradi. Avtomobilimizga Yevropa gaz brendi Nordic итальянский reduktor, Dakota 2 omli скоростной injektor va Yevropa gaz brendi 48 ga 4 blok управления si bilan установка qilib berganmiz. 2 yillik kafolat blok управления siga 7 millionga qo'yib bergan bo'lsak ham, eshitinglar. 2 yil kafolat beramiz. 40 ming kilometr reduktor injektorlarga. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, har doimgidek telefon nomerlarimizni qoldiramiz va murojaat qilsangiz, chiroyli qilib gaz o'rnatib beramiz. Salomat bo'ling.